Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy va qadrli obunachilari. Mana muntazam kuzatib borchi aka-ukalar, qo'shqozlar, chorvashqozlar. Mana bunda yetik-yetik bo'g'oz. Xudo xolasa biz qayerdan deysizmi? Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar, optimchilar qishlog'iga yetib kelganmiz. Xo'p, kanalimizda obunachilar bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, esdan chiqmasin. Chunki do'sti birodarlarga jo'natish ham esdan chiqmasin. Hoji aka, videoda oxirigacha ko'rib turing, bugun qo'ylar bor, papalardan yetib kelgan. Xudo xolasa o'sha kim deysizmi? O'sha arzonchi, optimchi o'sha Islomjon akamni qo'y fermerlariga yetib kelganmiz. Hormang, Islomjon aka. Assalomu alaykum obunachilar. Qalaysiz, aka? Zo'rmisiz? Rahmat, Masangiz Xudoga yaxshimi? Xudo xolasa bugun qanaqalar, aka? Yetik bo'g'oz variantlardan. Necha partiya qo'y chiqadi, aka? Ikki partiya chiqadi, zo'rlardan chiqadi. O'ta ideallardan chiqadi, aka. Elitalardan chiqaramiz. Aka, Bu ham qulay variantlardan. Shunday, xudo xolasa aka. Omma aka, katta gapiraveraman boshida, videoda boshida katta gapirmang, aka. Xudo xolasa zo'rlardan chiqaramiz. Narxini ham sindiramiz. 7 million, 6,5 million chiqayapti qo'ylar bugun necha puldan chiqadi, aka, o'zingizga aytgancha? 5,5 milliondan chiqaramiz bularni. 5 millionda 5,5 pastida chiqaraylik, aka. O'zi нормальный bo'ldi 5,5 milliondan. Mana qarang, hoji aka, nima deyapti? 5,5 million so'mdan nima? O'tadimi, o'tmaydi deysizmi, hoji aka? Bu qo'ylarni qarang, papalardan yetib keldi, hoji aka, yetik bo'g'ozlarni. Xudo xolasa aka, bular bo'yi necha chiqadi taxminan, aka? 85-90 plyusga olishaveradi. 85 plyus minusga olsin, aka, telefon qilsa o'lchab beraverasiz, aka. Hamma yo'g'ini o'lchab telefon qilishadi, ish bitadi, xudo xolasa. Ish bitadi, xudo xolasa ish bitadi deyaptilar. Telefon qilaverasiz, hoji aka, bemalol aloqaga chiqsangiz ishingizni bitiramiz. 24 soatu telefon qilaverasiz, hoji aka. 24 7 aloqadamiz. 24 ga 7 aloqador, aka. Xudo xolasa. Xo'p, aka, buni yoshi qanaqa? Xudo xolasa 4 tishdan 6 tishgacha bular. 6 tishi bir 4 ikkita bor tish, xolos. 6 tish, aka. Asosan. Aksariyat 4 tishga olsin. 4 tishga Ha, aka. olsin. Aksariyat 4 tishga olsin. Hoji aka, bundoq qo'ylar. Apalardan qaydan topib oladi, hoji aka? Mana shu bolada bo'ladi-da, arzonchi bolada bo'ladi. Mana qo'yni qarang. Yuziga bitta e'tibor bering, hoji aka. Bu tumshuq, garbonasiga ham bitta e'tibor bering. Dumba разрез larini qarang. Dumba разрез hammasiga cho'tga kelgan, xudo xolasa. Nima desa bo'ladi? Ketmon dumba, unda solpidim ertaga buni bolani olganingizdan keyin ham, hoji aka, qo'yga qo'shaman desangiz ham, hoji aka, o'ta oson bo'lar ekan. Hoji aka, mana yelinni qarang. Mashalloh. Hoji aka, kommentariyaga mashalloh deb yozib ketish esdan chiqmasin. Aka, buni boru asosiy gap nimani bilasizmi? Narxida, aka. Narxida asosiy gap. Obunachilar intizorlik bilan kutib turishibdi, bu narx qanchadan chiqar ekan? Qanchadan Necha qilib puldan berishar aka ekan deb. narxi? Narxini bir joyga olishsa 5,5 dan qilib beramiz. Yo'q, 5,5 dan demang, aka. Mononi, aka, 48 dan beramiz. Obunachilarim uchun. Bo'ldi, Men, aka, beramiz. men obunachilarim uchun tortishaman. Dangali gapda, aka. Xudo xolasa yo'lida qilib beramiz. O'zi Nechi 5,5 puldan, ham aka? нормальный vaqt Nechi narxi puldan, bo'ldi. aka? Ozmoz xayriga o'tib beramiz. Nechi puldan? Nechi puldan o'tib bera olasiz? 5,5 emas, u 5 million 400 mingdan. Yo, aka, 100 mingdan talashidan bo'lsan, sani men 5 million 400 mingdan so'ramayman, 100 aka. mingdan, donasiga 100 mingdan. Yo, o'shanga aytyapman, aka, 5 million 400 dan demang siz ham. Moloni, aka, 48 dan olib borib bering, aka, dastlabkini o'z ichida qilib, aka. Bitta gap aytaymi? Ha. 5 million 300 dan. Yo, aka, endi Yo, aytyapman. 5 million 300 dan aka. Bo'ldi, mana sizniki ham emas, meniki ham emas, mana 5 million so'mdan tekis qilib Yo, berasiz, 5 bo'ldi. milliondan unaqa. Yo, ey, Islomjon aka, kanalimizda yangisi, Bunaqadan aka. to'g'ri kelmaydi omma. Mana akalar nima deyapti? 5 million 300 ming so'mdan olib borib beraman. Aka, buni dastlabkasi qaygacha? Dastlabkasi vodiy bo'ylab ketaveradi. Vodiy bo'ylab ketaveradi, kelishilgan holatda, aka. Va xolis Mana aka, dangaliga borib, men 5 million so'mdan deyapman, aka, siz ham 5 million 300 dan demang, aka. U aka 5 million 300 dan yo'q narx, dangaliga aka, 5,5 pastda qo'yib beraman dedingizmi? 5,5 pastda qilib beramiz. Yo, aytdim sizga, aka, nonni katta tishlasang ham katta gapirmagin degan jeti bor. O'shanga aytyapman, mononi siz bo'ldi 5 million so'mdan bering, obunachilaringiz bo'ldi. Xursand 5 bo'lishadi. million so'mdan, 5 million 300 dan bir joyga. Yo, 5 million 300 dan desangiz, men qo'yni qo'ymayman, aka, YouTube'ga. Dangali gap. 5 million 300 dan qo'yni qo'ymayman, aka, YouTube'ga. Nechi puldan qilib berasiz? Oxiri. 5 million so'mdan, aka, ketaveradi mana. 5 milliondan unaqadan to'g'ri kelmaydi. Nimaga to'g'ri kelmaydi, aka? Bo'lsa O'ylab bo'ldi, mana qarang. qarang, o'zingiz o'ylang, aka. Bozorda qalib yo'q, aka. Bozorga olib chiqsangiz necha puldan sotasiz? O'zingiz o'ylang mana. Bozorga olib chiqsangiz necha puldan sotasiz, aka, mana? Aytingchi mana o'zingiz. Bozorda endi buni Bozorda qalib yo'q, aka. Dangali To'g'ri. gap. Bozorda qalib yo'q. Mana 5 million 300 dan deyapsiz, aka. Necha puldan sotasiz buni? To'g'ri, aka, sotasiz. Bunini sotasiz, kattani sotarsiz. Narigilarni nechi puldan sotasiz aka, to'rttani? Оптом olishyapti aka. Bitta gap aytaymi? Ha. Bitta emas, ikkita gap gapiraman aka. Bitta gap aytaymi? Ha. 5 million 200 dan. Aka, Undan aytyapman. tushib berolmayman. Yo'q, tushib berolaman deyapman aka. Dangaliga mononi 5 million so'mdan xursand bo'lib aka. Orinmasangiz aka, dangaliga barakani ayting aka. Shu telefon qilishadi bo'ldi. Islomjon qo'yingni menga jo'nat deyishadi xolos. Dangaliga. Hojibo hoji otalarimiz ko'rib turishgan mononi. Agar bo'pti Yaxshi desam. narx bo'ldi 5 million 200 Yo'q, dan. siz Islomjon aka mana qo'lingizga kelib turib, handi. Islomjon qo'y qo'yibsan deb turib 5 million so'mdan beraman deysa, bo'ldi Islomjon aka. Tortishmang aka. 5 million 200 dan. Juda yaxshi narx bo'ldi o'zi. Endi Islomjon aka, endi siz ham 5 million 200 ushlab turmang aka, bo'ldi. Endi 5 ta 6 ta qo'ydi. Endi ko'rib turgan bolamasiz aka, keyin bo'ldi. Mana 5 million so'mdan berang bo'ldi. 5 million 5 million 100 dan. Yo, 5 milliondan bo'ldi aka. Bor baraka. Bor baraka. Ana. Obunachilar nima deyapman men sizga hoji aka? 5 million so'mdan mana qo'ylarni qayda beradi? Yetiga Buni yetmagan. O'g'irlab kelgan deb o'ylamang. Bu qo'ylar aka halollik pok puldan olingan aka, qo'ylar hammasi. Qo'ylar qarang. Prank emasmi aka bu? Prank mrank emas, bizda prank unaqa videolar chiqmaydi. Xudo xohlasa. Telefon qilsa ish Real. bitadi. Telefon qilishsa ish bitadi. Telefon qilsa ish bitadi. Xudo xohlasa jonivorlar. Hoji aka bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, to'lka mana shunaqa arzon qo'ylar mana shu kanalda chiqadi. Bobo Оптом birda chiqadi. Ketdik bo'lmasam keyingi partiyalar boshlab. Ikkinchi partiyamiz nimaga bundaqa maydaroq? Undan sal kichikroqi, ammo puli ham kichkina bo'ladi deyaptilar. Buni qarang aka, bu yelinlarni qarang, nima deyapti buni yelin? Moy jonivor, mashalloh deb kommentariyga yozib ketish o'zingizda. Aka, ammo negativ yozsangiz ham o'zingizga aka, nimaga bu qimmat qo'yyapti deb turib negativ yozishlaring mumkin aka. Bu qo'yda aka dangaliga bilgan odam biladi. To'g'risi gapda. To'g'ri gap tuqqaningga yahmaydi. Dangaliga. Oshni pishganingda yemaydi, ammo sovib qolgandan keyin bir aylanib kelib yeydi. Aka, bunini yelinni ko'ryapsizmi? Mana shu aka bir oyga bormay tug'adi. To'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri. G'olibjon. Buni akalarimiz nima uchun endi tashqari chiqarmadi deyish mumkin-da aka. Bitta o'zlari ekan, o'shanga tashqari chiqarg'izmadim. O'zim shaxsiy o'zim chiqarg'izmadim. Xudo xohlasa telefon qilsangiz ishingiz bitadi ammo. Telefon qilsangiz ishingiz bitadi. O'sha nima desa bo'ladi? Chudab asha bo'y-mo'ylarni hamma uni o'lchab tashlab beraveradilar. Akalar qo'ylarni qarang. Nari qo'ylarni bor-u, nari qo'ylar bilan ham bab-baravar. Bularni ham bo'yi 80 плюс минус da dangalak. Narigilar 85 плюс минус degan bo'lsa, mo'loniki 80 плюс минус. 85 ham chiqadi. Hoji aka, telefonda katta qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Ammo kichkina qo'y katta ko'rinadi, katta qo'y kichkina ko'rinadi aka. O'shanga telefonga iloji boricha lakkas tashlab ber deb turib kelsangiz ustida kelsak, masalan ustida gaplashsangiz ishimiz bitaveradi. Dangali gapda. Bu qayerdagi degan obunachilarimizga bu Qirg'iziston Bishkek qo'ylari. O sizga masalan Qashqadaryo, Jizzax qo'yini olib kelib, men sizga qirg'izniki bo'lmasa, eldiki bo'lmasa, baydiki deb turib haromga nima desa bo'ladi, yolg'on gapirishni keragi yo'q. Hoji aka, mononga bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aka, bu narx qanaqa bo'ladi? Narxi xudo xohlasa buni sindiramiz. Voy aka, aytyapman-a. Nonni katta tishlasang ham gapni katta gapirmagin deyilgan. To'g'rimi aka? Kattalarimiz To'g'ri, shuni degan aka. to'g'ri. Narginda ham aka, ja katta gapirib yubordingiz aka, 100 ming, 200 ming endi ko'rib turgan bola emassiz aka, dangali gap. Masalan, siz bilan men aka endi ko'rib turgan bola emassiz aka. Men ham qo'yib turishman aka, siz ham qo'yib turishsiz. Molona aka, ana yo'lida qilib bersangiz, obunachilarimiz duo qilib baqishadi aka. Bo'ldi, mana narxi, asosiy gap narxida aka. Tolibjon, bu narxini sindiraymi? Qachaqlanchi? 5 million 200 ga bir joyga olishsin ketaveradi. Nima qo'yolmasa monoqo'ylarni 5 milliondan qo'ydingiz aka. Monoqo'yda aka ishonavering. Monoqo'yda olgan odam aka monoqo'yda olmaydi desira ham aka. Dangali gap. 5 million 200 dan ozmoz xayriga o'tib Yo'q, 5 millionni pastda chiqadi aka. Mana mayda chudalamang bo'ldi. 5 millionni pastda chiqadi. Pastda u ancha qiynalib qolamiz. 5 Yo'q, million 200 dan o'zi normal narx bo'ldi. Nimaga aka monoqo'ylarni aytyapman, mono mana shu qo'ylarni aka 5 milliondan qo'ydingiz, to'g'rimi? Nimaga bu endi bo'ladi? Nima sabab uchun 5 million 200 dan chiqaryapsiz? Bizga ozmoz qolsa bo'ladi. Ja unaqa ko'p qolish shart Ha, emas. aytishingiz bo'yicha bu tikroq ekan, buni arzonroq ekan, shundaymi? Ha, to'g'ri. Bu aka, u ana demang 5 million 200 dan demang. Mononi aka 5 millionni pastda chiqarib berasiz. Yo'qmasam shuni videoda shundan shag'iga o'chirib qo'yaman aka. Bitta gap aytaymi? Ha. 5 million 100 dan. Qo'lni Yo'q, beray. mana 5 million so'mdan 5 million 100 dan o'zi normal narx bo'ldi. Yo'q, mana 5 millionni pastda chiqarib berasiz, bu videoda qo'yaman aka. 5 millionni pastda 5 million 100 dan normal narx bo'ldi. Aka, Tolibjon. manonga 4 million 700 ming so'mdan Islomjon qo'y qo'yibsan. Bu yerda san 6 dona qo'y qo'yibsan. O'sha qo'yingda hammasini menga ber, jo'natib ber degan hoji bolalarimizga, yo'msa Andijonga, yo'msa Toshkentgami deb turib, deb qo'lingda yo'masam kelib turib, aka, buni oshigan qo'ldimda ushlab turib, hoji akam deb qisib turib, ushlab turib, buni nechi puldan 5 million 700 dan berasanmi desa, nima deysiz? Tolibjon, bitta gap aytaman. Ha. 5 million 8 dan bir joyga ketsa, Yo'q, mononi handan mayda chidalaman aka. Taka nima desa bo'ladi? Endi ko'rib turgan qo'y yo'q siz aka qo'ydi. Mononi 48 dan berishadi bo'ldi. Olib borib berasiz bo'ldi. Xursandchilik aka, o'ylanmang bo'ldi. 49 dan sizniki ham emas, meniki ham emas. 48 dan bo'pti. 49 dan bir joyga ketsa ketdi. Yo'q, siz endi mononi 48 dan bo'pti-dan aka. Obunachilarimizga. Qo'lni bering. Ha. 48 dan bir joyga. Bo'ldi, Bor, bor bor. aka. Hoji aka, tez shoshilib qoling omon. Ulgursangiz Hoji aka, prak mirak emas, telefon qiling, ishingiz bitadi. 6 dona jo'nat bir. Islomjon menga o'sha 48 dan qo'yibsan-u, yetik bo'g'ozladi degan obunachilarimiz bo'lsa, xudo xolasa tez shoshilib aloqa chiqing. Aka, bu oxir partiya. Oxirgi partiya buni. Bunga qarang, yuzlariga alohida ahamiyat berib, yuzlarini ko'ring. Mashalloh. Mashalloh. Qarang, sekin Oq o'zi quloq, turayyapti oq ekan-a. tumshuq. Qarang, quloqni qarang. Quloqni uchiga e'tibor bering aka. Gar bo'lmasam o'ziga yarashgan aka. O'zimiz aytamanmi sizga? Jaydari qo'ymas aka. Bu dumba ham dumbadan tulashni boshlayapti ekan aka. Qo'ydi O'zi qarang. tulaydigan variantidan bu. O'zi tulaydigan variantidan ha aka. Xudo xohlasa Bu oxirgi partiyamiz aka. oxirgi partiyamiz shu. Like'ni bosib, hoji aka qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga otangga rahmat deb tursangiz, bundan ham arzonlarni hali oldinda chiqadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.